Hammaga assalomu alaykum, So'roviz kanalining hurmatli obunachilari hamda bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, chorva ishqibozlari, mana shunday Hisori qo'zi qo'chqor ishqibozlar. Hurmatli obunachilar, bugun biz sizlar uchun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Sariq qishlog'idan Obidjon akamizni qo'y kelganmiz. Bu yerda inshaalloh soatlardan akalar qo'chqorlar mana shunday yirik uzun-uzun variantlardan inshaalloh biror haqida to'liq ma'lumot Obidjon akamiz o'zlaridan berishga harakat qilaman. Albatta videoda oxirigacha ko'rib bir donadan like bosib, kanalga ham bo'lsangiz obuna qo'ying, bo'lmasam biz video syomkalarimizni boshladik, xudo xohlasa. Assalomu alaykum. Keling. Obidjon aka, yaxshimisiz? Charchamay qoldingizmi? Sog'liqlar yaxshimi? Xudo xohlasa. Obunachilar salom. Qo'yni zo'rlari keldi, yemga tayyorlar. Yemga tayyorlar keldi inshaalloh. Akalar qo'ylarga o'zlaring baho berib qo'ysa, xudo xohlasa mana qo'chqorlar uzun-uzun variantlardan qo'chqorlar qarang, mana uzunligini mashalloh. Xo'p, demak, hurmatli obunachilarimiz soni nechta keldi aka? Bu birinchi partiyamizda 30 ta. Birinchi partiyaga 30 bosh. 30 bosh. Mana bunday akalar uzun-uzun variantlardan qo'chqorlar qaranglar. Bir dona like bosib qo'ying, uyingizda mana shunday Hisor qo'zi qo'chqorlardan 100 talab, 200 talab qo'rangiz to'lib turish nasib qilsin inshaalloh. Xo'p, demak, yoshliklari qanaqa aka bularni? Yoshayligi 7 oylik nari berdi. 7 oylik atrofida. 7 oylik atrofida. 7 oylik atrofida. Mana qo'chqorlar qaranglar, mashalloh. Buni soni 30 ta. Soni 30 ta. Aha. Qo'chqori 28 ta. 2 dona sovlig'i bor ekan. Ha, sovliq bormi ikkita? Sovliq kelib qolgan ikkichida ikkitadan. Ikkita adashib sovliq kelib qolgan mana shu. Xo'p, mana sovliq aka mana o'zida. Bitta mana shu Bitta. uzun sovliq. Qaysi mana? Ikkinchisi mana shu chekkada bu ham uzun Mana o'ta bu ham haqiqiy uzun. Bola olaman deysizlar, mana shu ikkisini olsalaring ketaveradi. Aka endi shu o'rinda narxini aytib ketaveradi. Ikkita sovliq bo'lsa, sovliq alohida aytamiz yo qo'chqor Оптом bitta narxda ketaveradi qo'yg'usi yo'q. Oddiy olaman deyishadi, telefon qilsa kelishtirib beraveradi. Kelishaverasizlar, xudo xohlasa. Narxini aytib ketavering bo'lmasam aka. Xo'p, 30 tani bir joyga olsa baland emas. 3 million 600 ming so'mdan telefon qilishaversin. 3 million 600 ming so'mdan 800, 3 million 700 ming. Оптом narxida 3 million 600 ming so'mdan bir joyga sol. Ketaveradi. Gap yo'q, joning sog' bo'lsin. Inshaalloh tezda shoshilib akalar aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, 3 million 600 ming so'mdan ketaveradi. Tanlab olish qanaqa bo'ladi aka? Tanlab olishadi, telefon qilsa kelishamiz. Tanlab olishga telefon qilsalar xudo xohlasa kelishadi akalar, lekin quloqlari ham uzun, agar bo'lsalar ham chiqqan variantlardan ekan, xudo xohlasa. Bitta-bitta baq o'tkazavering. Mana bitta-bitta ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, aka buni доставка si qanchaga ketaveradi? Samarqandgacha bor. Доставка si Samarqandgacha ketaveradi mana shu qo'chqorlar. Xudo xohlasa, sekin bitta-bitta o'tyapti. Bir qator ko'raverasizlar. Ha, qora kashtanlar hammasi inshaalloh. Xo'p, demak, bu qomat ikkinchi partiyaga o'taveramiz masalan, lekin ikkinchi partiya Jullisidan bor. Jullisi sariqlardan, xudo xohlasa, bular qamab ikkinchi partiyaga o'taveramiz. Demak, hurmatli obunachilarimiz, xudo xohlasa ikkinchi partiyamiz sariqlaridan zotlar variantlaridan so'rgan akalarimizga inshaalloh soni nechta aka? Soni? Sonimi? Ha. 6 ta. Soni 6 dona, xudo xohlasa mana shunday zo'rlardi menga. Mana qo'chqorlar qaranglar, agar bo'lmasa. Mashalloh. Xo'p, yoshlar qanaqa aka bularni? Bunga ham shu 6-7 oylik atrofida. 6-7 oylik atrofida. Qo'chqor hammasi. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor, xudo xohlasa 6-7 oylik atrofida. Qo'zi qo'chqorlarimiz yeb ichsin alg'an. Yeb ichishib bir haftagasini olishaveradi. Xudo xohlasa bir haftasini olsin jonivorlar mashalloh. Bir dona like bosib mana shu qo'chqorlar. Jonivor. Xo'p, aka, mana narxi qanaqa? Buni narxini o'zim so'ra o'zidan telefon qilyapman deysiz 38 dan kam. 3 million 800 ming so'mdan 3 million ketaveradi. 800 emas, 3 million 700 ming so'mdan olasiz. Ketaveradi. Bitta olsa ham, bitta olsa ham. Ha, kelishasizlar tanlab olishga. Demak, akalar kelishaversa, o'zi to'laydigan variantdan so'ng akalarimizga haqiqiy yo'ldan ekan mana jonivorlar. Xo'p, 3 million 800 ming so'mdan оптом iga oltitasini 3 hammasini million 700 ming so'mdan hammasini. 3 million 700 dan, ha? Ha. 3 million 700 dan hammasini unga tanlab olish akalar, xudo xohlasa kelishish holatda ketaveradi. Demak, oxirgi partiyamiz aka bu. Ha, Oxirisi xudo xohlasa manzilda eslatib qo'yamiz. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha mashhur qishloq Sariq qishlog'ida xudo xohlasa Oybijon akamizni huzurlarida qisqacha va lo'nda video bo'ldi. Albatta, videoda oxiriga ko'rgan bo'lsangiz bir dona like bosib qo'ying. Keyingi videomizda ko'rishguncha sog' bo'linglar.